Ok choynakka ko'p qopqoq ko'k choynakka oq qopqoq to'g'ri kelar. O'zi u nima ku molochnik qora yana qo'shilgan bulg'adir. Bulg'adir. O'shani aytaman, oq choynakka oq qopqoq ko'k choynakka ko'p qopqoq to'g'ri kelmayotdi, o'shancha qora kiyib olgandim yashirib. To'g'risi aytaman, mana shu yoqmayapti, mana shu bor, boshqa kiyim kiyimikan. Aytdim-ku sizga chingday. Yo, ishtoni ham yoqmayapti-da. Oddiy sportivka kiying. Boring sportivka kiying. Shuni shundoq magazinda ko'rgansiz, yoqtirgansiz, olgansiz, kiyib ham ko'rmagansiz shuni. Kiymadim to'g'ri, lekin mana bugun kiyib o'tiribman. Topdimmi? Topdimmi? Topdingiz. Просто бүгүн кийип отурам. Ана шунага ебанутыда бараман, жоктубу кийимасы алмайман. Бөйүмгө тогу келмеди. Ачыкбекова наз бишмем. Эй, 100 кыл кийинип көрөмөн, 100 кыл, 100 кыл. Мана болду. Hatturi bo'ldi. Mana, endi asal qiz bo'ldingiz. Endi ichimdagini alishtirish kerak. Endi ichimdagini to'xtang. To'xtang. To'xtat. Hali hisobmas, rekord oq futbolka kiydim. Hoz ko'rasiz. Hozir tayyormisiz? Ha, yana lifchikda chiqmang yugurib. Bohan jinni bu aytim ko, jinnimda kalla yo. Na kushet guftam, na gired ruchkeshe guftam. Vöptüz in ropa gatlaşamız. Ehtiyot bölün. Gatlaşamız yaşadım, yana gatlaşamız ama. Sini canım. Ey, sini canım. Ey, yıkkı. Sitting in. That's not a gap left. Ursha, Ursha, we are never so long as a day. Assalamu.